Ramazondan keyin ruxsat ketaverasiz deyishdi. Hozir men adashmasam yo 4-chi yo 5-chi qo'shiqqa ketman, Allohga shukr. Hozir endi bugun jo'ralarga qarab qancha tantali qilsa arziydigan yigit so'radi. Aytmasam ham bo'lmaydi-da. Alloh bergan nontuzlarga rozi bo'linglar. Hamma ichimizda uylanmaganlar bo'lsa, esli xushlik soliha qizlardan ushlasin, kelib xizmatinglarda bo'laylik. Mayli. Jo'ralarga qarab Karochi bugun toshbaqa uchadi yigitlarsiz to'g'ri diyorben degan odam qiladi. Mayli. Shu qo'shiqdan keyin ko'rsatib berasizlar yozing. Rahmat. O'lganim qolganim o'ylamaydi o'g'il. Mashiga chaqirib borsalar, bo'ldi o'g'loy ko'chaga chiqmaydi. Qo'rg'on tepalik bolalardan o'ynamaydi o'g'loy desalar, Mashiga hovlining bir chetiga borib, osmondagi oynamoga ko'zi tushib qolib, oynamoga qarab, oynama bu qo'shiqni qasam solsalar, dardi bordan chiqarib olardim deb. Qanobatda bir qiz bor, tiling bormi oynama, tiling bo'lsa men uchun aytib ber oynama. Shu kecha bir qiz bor, chaqirib ber oynama debdilarda. Yangasi ham chaqirmadi, oymomo ham chaqirmadi. Endi oymomoga qarab so'zlagan so'zlarni ham aytdi. Sizma ay osmonda sendan to'lishlar bor. Balg'am tepadik tomonda aydir qizlar bor. Hoşgörülük amanı aydır kızlar var. Aşık yangasi ham chaqirmadi, oymomo ham chaqirmadi. Har doimgi haq olib turadigan joyimizga haqni tashlab ketaman debdi. Hatto shunday so'zlar bitilgan ekan. Sensiz dunyom qorong'u, hayot yo'q jonimda. Malikadek sararib yurmas bo'lsa yonimda. U xillikka kim chidab yuramaydi o'g'loyim. Aylanib qayragim chidamaydi o'g'loyim. O'zim seni ketarib, seni katta qilib yelkamda, endi o'zim sen bo'lasan. Bu xillikka kim chidab yuramaydi o'g'loyim. Aylanib qayragim chidamaydi o'g'loyim.
ravona bo'lib kelyapsizlar. Diyorbek do'stlar uylanyaptilar ekan o'sha yigitlar. Haligi joyga kirib ozgina olgan o'sha yigit, kayfi oshgan o'sha yigit. Ey do'stlarim, o'g'loyga ishtirok uyimga bormaganimga hela bo'ldi. Otamni ostonasini qurgan kuchiychalik otamga meni bir nafr tegmadi. Men bir she'r yozganman, sizlar eshitinglar dedilar. Oftob soyaman sendan bir otam. Oftob soyaman sendan bir otam. Sochni oq, dilni sabosar otam. Senga navbat tegmadi hatta. Ostonangni qo'ygan kichik jahon. Senga navbat tegmadi hatta. Ostonangni qo'ygan kichik jahon. Sodiq o'shalikni do'st deb quchaman. Sodiq o'shalikni do'st deb quchaman. Birga ishlarishlikchaman. Salomat bo'lishga majbursizlar yigitlar. Bergan mavzularga yozib qo'yinglar.